Hammaga salom, aziz do'stlar, sizlar bilan o'sha Ender X kanalidagi Umarbek do'stlar. Bugungi videomizda klubni prime qilishga harakat qilamiz. Hop, bu akkauntimiz yangi ochilgan akkaunt. Hozir sanashib o'tib ketaman. 23 ta боец bor bizada hozir, mana shular, mana ko'rib o'tasizlar. Hop, bizada bugun mehmon bor. Islom номер 1, tanishib qo'y. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Islom. Hop do'stlar, Yangi epizodga xush kelibsizlar. Hop do'stlar, bugun biz Coltni prime qilishga harakat qilamiz. Hop do'stlar. Hop, hozir biza hop. Bo'ldi do'stlar, hozir mana Islom ham akkaunti yangi ochilgan. Hop, Islomning боец larini ko'rib ketamiz. 8 ta prime Islomda. Mana do'stlar, Islom боец lari. Shade bor. Hop, yana mana shular bor. Melody Pero shular bor. Do'stlar, sizlarga aytib qo'ymoqchiman. Men Mortisni prime qilganman kecha. Hozir esa Shade'ni prime qilmoqchiman. Shade do'stlar. Watch out, here I come. Bu 25 ta kubok ekan, keyin prime qilamiz. Hop, Coltda bo'lmasa biz парное столкновение o'ynaymiz. Hop, bosdim do'stlar, qani bo'lmasa videomiz boshlandi. Do'stlar, sizlar necha mingta kubok yozib qo'yasizlar kommentariyaga. Premyerada ham ko'rsanglar bo'ladi bu videoni. Hop do'stlar, sizlar mana shu kanalimizga, videoyimizga obuna bo'lib, like bosib qo'ysanglar, bizga motivatsiya bo'lardi va yana ko'proq videolar olishga harakat qilardik. Volt, Volt, va qoch, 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 qoch. Yaxshi. Volt bor, Islom, ehtiyot bo'l. Volt yomon. Volt yomon, Volt yomon, Volt voy. Qoch! Qoch! O'ldim Islom, o'ldim. Ay, o'ldim. Qoch, qoch, qoch Islom, qoch. Qoch Islom. Yaxshi, qoch, qoch bo'ldi. Do'stlar, biza qochamiz, bilsanglar kerak. Xirsachilik qilib. Mana do'stlar, maktabdan chiqdim. Hop, qochib ketishdan ikkitasi o'shalarga tashlaymiz. Ah, tegmay qoldi moli. Gadjet bor bizada. Manda ultam bor. Ur, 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 Islom, ur. Urdik. Yaxshi. Bo'ldi. Yo'qmi? Давай. Ash taran yopishdi. Tara ketdi. Tara ketdi. Bittasi. Ikkinchisi, давай. Молодец. Mana do'stlar, birinchi бой imizda g'alaba bilan boshlab oldik. 937 ta bo'ldi. Hop do'stlar. Hop do'stlar, mana bitta sovg'a olaylik. Biz grifga yig'amiz. Mana yana bitta bosdim. Bosdim. Do'stlar, Umar akamda yangi akkaunt. Bundan 2 yil oldin juda ham zo'r akkauntlari bor edi, o'chib ketgan. Watch out, here I come. Yaqinda ochganlar akkauntlarini. Atigi 2000 ta kubok. Menda ham shu 8 tagina prime'im bor. 10 taga yetkazib olsam yaxshi bo'ladi. Ketdi, ketdi, biz mamlaga hujum qilamiz. Va menga tashadi. Mana Kim mana shu? Mortismi? Ha, yo'q, ham Chakmidi? Voy, voy. Edgar Yaxshi, yopdi. Edgar ketdi. Yopdi. Ishlaydi. Shu bizada Wi-Fi parod qilyapti. Spike kelyapti, Spike. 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 Spike, Spike ham ketdi. Keling bu yoqqa. Ha, ketdik. Ultam bor. Ehtiyot bo'l sekin. Ultam bor. Ulti bor, menda gadjet bor. Gadjetdan devor buzadigan. Yo'q, otadigan. Devor buzadigan yaxshi. Otadigan yaxshi. Men o'lib qoldim. Voy, qoch, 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 qoch. Qo'sh, qo'sh, qo'sh. Mayli, mayli, Islom. Hozir chiqsak. Bularni ham ikkinchi marta xo'rlab yuboramiz. Kelishyapti. 9 ta banka Spike yopish qiyin-da. Shuda. Spike'mi? Ha, bazmiga. Voy, voy, bo'lib qoldim endi man. Ya, bu o'yinda bo'lmabdi, bo'lmabdi. Ikkinchi o'rin nasib qilibdi, do'stlar. Mayli, mayli, qoch, qoch, qoch. Voy. Mayli, ничего, do'stlar, ikkinchi o'rindan bo'ladi. Давай. 944 ta bo'ldi, do'stlar. Shuni 1000 taga yetkazsak. Regen bosing. 10 narsalar beryapti. Toshlarni olsak, do'stlar. Yana qanaqa? Do'stlar, Do'stlar, sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsamiz, yana qanaqa o'yinlar o'ynaylik? Bunaqa kommentariy yozib qoldiringlar. Qanaqa rubrikalar chiqaraylik? Minecraft haqida. Agar vlog desangiz, vlog qilamiz. Faqat sizlardan bitta iltimos, layklarni dirsillatib, portlatib yuborsanglar, Biz ham ijod qilaveramiz. Sizlarga ijod qilishdan to'xtamaymiz. Menda ближний bor. Ближний бой olganman. Ближний mi? Ah, bo'lib qoldim. Sen ham bo'lib qoldingmi? Ah. Hop. Do'stlar, bu videomiz qisqa bo'ladi. Ikkinchi qismi ham bo'ladi bu videomizni kodni prime qilish ikkinchi qismi bo'ladi. Ikkinchi qismga 15 like yig'ib bersanglar, ikkinchi qismni chiqaramiz. Sizlar bilan Umarbek Gaming va o'sha Islombek xayrlashib qo'yibki. Xayr, do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha. Hammaga xayr, do'stlar. Sizlar bilan aka ukalar.